2015-yilda ishlab chiqargan Largus'imizga kelib, tayyor bagajlari bilan turibdi. 2021 hurmatli obunachilar, Kia Carnival so'ragan akalarimizga mana 80-yilda ishlab chiqargan Niva'mizga kelib, lekin 2007-yilda ishlab chiqargan Mercedes Vito so'ragan akalarimizga. Toshkent Motors'da juda katta yangilik. Bundan tashqari Toshkent Motors'da mikroavtobuslardan Jack Sanre 21 o'rindiqli zavodskoy gaz va benzinlik, Jack Vitor 13 o'rindiqli benzinlik, Jack M-Tor 11 o'rindiqli va Jack M3 Plus 9 o'rindiqli benzin mikroavtobuslarimiz ham kirib kelgan. Batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarimizga bog'laning. Bundan tashqari salonda elektromobillarimiz ham mavjud, ularda ham katta skidkalar ketmoqda. Undan tashqari akalar, mana bu yerda ko'rasizlar, Gurzova texnikalar, spes texnikalar so'raganlarga 8 metr 11, xolos 18 tonnali bo'lgan FAF, Chakman, Hova, Hova Vishka, dubl kabinali hamma texnikalar kirib keladi. 2006-yilda ishlab chiqarilgan Mercedes Vito'dan ko'rsatamiz akalar. Mana 6-yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Santa Fe akalar. 2014 Hyundai Starex'imiz ham bor akalar mana. Hurmatli obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Farg'ona mashina bozoridamiz. Albatta, Largus so'ragan akalarimizga, Kia Carnival so'raganlarga, bundan tashqari Mercedes Vito hammasidan bor. Mana bunga o'xshagan Kia Carnivallar ham chiqqan. Videoda ko'rib, like bosib, kanalga obuna bo'lsanglar, eng arzonlari va nasiya savdoga, mashina bo'lsa barterga kelishsalaring bo'ladi. Eng zo'rlari afsonatida bitta-bitta like bosib qo'yamiz. Sof savdodan yangi mavsum. Xo'p, minoksidil mahsuloti 5, 10, 15%gacha bor. Uchtasi birdalik, italyanki effekti zo'r bo'lyapti. Semiraman degan insonlar uchun Jenshin mahsulotini, Samyunvan va Red Jenshin mahsulotini xarid qilishingiz mumkin. Effektiga 100% garantiyasi bor. Rezultat bermasa, pulingizni 100% qaytarib beramiz. Meda qurtidan xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendax mahsulotlari effektligi ham zo'r bo'ladi. Prostatadan xalos bo'laman degan insonlar uchun asalni pastali, oq dog' va psoriazga bizdan davo olgan klientlarimiz juda ham ko'p. Ozdirish uchun Tony Pantera, Fadzor, Valsini, Bobby mahsulotlarini xarid qilishingiz mumkin. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida metrogacha dostavka qilib yetkazib beramiz. Salomat bo'ling. 2014 Hyundai Starex'imiz ham bor akalar mana. O'zi Starex, lekin Starex motor qo'yib qo'ygan, metani bor akalar. Propan ham bormi? Bor ekan-a? Ham propan, ham metan. Ikkovida ham yuradi mana akalar. Ko'ringlar. Mana. Ishqbozlar bo'lsa aloqaga chiqinglar. Narxini kelishtirib beriladi buni ham. Mana. Mexanika, kamera sot akalar. Bu yog'im ochiladi, lekin qulpaga. Mana. Ishlatib yurgan holatda turibdi mashina. Meni do'g'on akalarimiz chiqorasizlar. Sirochni sotiladi mashina. O'rtalay ekan. Mana. Qanchaga beramiz aka? Yo'q, kelmayapti. Telefon qildi. Narx qancha endi hal aka buni? 14000. Kami bor. Kami bor. Telefon qilib, ham meta ham propani bor. Rasxot yo'q. Yo'q, rasxot yo'q. Motorida, xadavoyda, karobkalari yaxshi. Yaxshi. Qanchaga beramiz aka oliy dog' odamga? Ular 12 qilishgan, berganimiz yo'q. 12000 qilishgan, berganingiz yo'q. Qo'shilsa sotiladi-a? Yo'q, naqqa berib yuborasizmi, kelsangiz? Qo'shilsa berasiz. Qo'shilsa berasiz, a? Yilini aytdingmi buni o'zi? 14. 14 bo'ldi. Telefon nomer 90lik. 633 93 06 raqamini chiqarasizlar mana. Hyundai Starex ham Starex, ham propan, ham metanga yuradi. Balonlari yaxshi ekanlar. 2015-yilda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar, albatta Farg'ona mashina bozoridamiz. Sizlarga Gurzovoy avtomobillardan bir boshdan qilib tanishtirib o'tamiz. Mana shuni qatorida Largus ham ko'rsatib o'tamiz. 2015-yilda ishlab chiqarilgan Largusimizga kelib, tayyor bagajlari bilan turibdi mana. Tonirovkalari bor. Yurgan qancha aka buni? 324000. 324000 yurgan. Konditsioner bormi? Konditsioner bor. Ishlaydi-a? Ishlaydi. Monitorlari bor ekan. Konditsioner ishlaydi. Hamma yo'q ishlaydi. Kraskalar qanaqa buni aka? Kraska pulni asvijit bo'lgan, udari yo'q, butun. Udari yo'q. Kraska asvijit, asvijit bo'lgan. 4-inchi pakalini. Ya'ni 16 kilogramm Renault motor. Renault motor a? ABS-lari bor. Propanmi bu? Propan. Propan de ekan. Konditsioner ishlaydi deysiz? Konditsioner ishlaydi. Ha. Bu 7 kishilikmi bu? 7 kishilik. 7 kishilik ekan. Qani orqasini ochingchi. Faktorlar ishlaydi a? Ishlaydi.
Mana 7 kishilik. Koja. O'liklari bor. Mana holati. Zapaskasi ham mana, ha? Mana orqalari. Ayb yo'q. Ayb yo'q. Minish kerak. Minish kerak xolos. Qancha so'rayapsiz aka buni? 8000 dollar bor aka. Kami bormi? Kami bor. 8000 dollar kami bor. Kami bor. 5000 puli bo'lsa qolganini variantga ham qilib beraman. Ha, 5000 dollar pul bo'lsa qolgan variantga ham kelishaveras, ha? 5%. Foizsiz holatda. Foizsiz holatda. Telefon nomeringiz? 99. 99lik? 801. 801. 84-79 raqami chiqishuradi. Dokumentda muammo yo'q, xudo xolasa. Dokumentda muammo yo'q, o'zimi mashinam. Qayerda mashinasi aka bu? Tashlardiki. Tashlardi mashinasi. Bartirgan bo'lar ekan, 5000 puli borga variant ham qilib beraveradi ekan akalar. Damas bo'lsa bartirgan. Damasga bartirgan ham kelishaverasizlar. Bitta ayba shu balon almashtirasizlar ekan bo'ldi dedi. Balon bitta balon almashadi, ustasi yaxshi. Bo'ldi aka. O'zingizning mashinangiz aka? Mashina o'zingizniki. Ha, bular o'rtoqlaringizmi? O'rtoqlarim. Ha, yo'q, men oluvchilarmikan debman. Yo'q, yo'q, gapirib boringlar, ikki og'iz. Mana shu mashinani olinglar, baraka topasizlar, taqdir akamni mashinasi tovariy bo'lib qoladi. Ha, agar yo'q ekan. Nechinchi yilsizlar o'zi? 79. Ha, 79lar aka, yo'q ekan. Mana azobunachilar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. 01imiz ham bor ekan shu joyda akalar, yili 84-yilda ishlab chiqarilgan 01 akalar, bagajlari bor. Dehqonchilik ham mashina. Dehqonchilik mashina akalar, chexollari bor, polilari bor mana akalar. Ishqbozlari bo'lsa bo'ldi. Magnitofon ham Gentra magnitofonlardan qo'yib qo'ygan ekan, ha? Pioner kolonkalari bor, tonirovkalari bor akalar buni. Ruchnoygacha ishlaydi mashinamiz. Metanmi? Metan. Endi atbetda kraska bor ekan, ha? Radnoy kraska. Kraska radnoymi? Mana metan akalar. Bizim bak shpirga, zapaska. Bu shpirga nimaga sotasizmi o'zingiz? Ha. Bo'lardi. 84. Mana. Olida qo'l mijozlarimiz bo'lsa, qo'ng'iroq qo'raverasizlar akalar, narxini kelishtirib beradi. Qancha so'rayapsiz aka buni? 25 million so'rayapsiz. 25 million. Kelishamiz. Arzonroq qiling aka, bu qimmat, lekin 25 millionga. Qancha qilib beramiz aka olida qo'l odamga? Kelishamiz, telefon nomerlar olish. Telefon nomer? 50lik. 50lik 724 1181 1181 raqamga chiqishaveradi akalar. 50 kodi bilan teraverasizlar aka. Mana qayerda mashinasi? Hozir Quvaniki, o'zi Bo'zdi. Bo'zdi mashinasi, ha? Hozir Quvani mashinasi o'zi. Dokument siz bilan bitaveradi, ha? Bo'lardi aka, qo'ng'iroq qilsak kelishib olasiz. 2021 hurmatli obunachilar, Kia Carnival so'ragan akalarimizga mana pulidan akalar Carnival. Ko'ringlar. Пропана бу? Пропанмы? Заводской пропан бензин. Заводской пропан бензин. Аке, ойланмай алып келдик. Мына. Полтиролпалосадачигача бар экен. Расход нима бунда? 10та бензин, 12та пропан. 10та бензин. 12та пропан. 12та пропан ичади. 30000 o'tib beramiz. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi bor u nimaga? 30 foiz kraska, ha? Kosmetika bo'lganda endi, ha? Kosmetika bo'lgan ekanlar. Bu sidini olinadi ham, ha? Bemalol tissa ham bo'laveradi ekan. Mana. Ko'rdinglar? Elektriski polni hamma yo'g'i. Avtomatik ishlab ochiladi mana. O'tirib olsangiz bo'ldi bir amallab. To'g'rimi? Amallab o'tirib olsa bo'ldi mashinaga, ha? Ketaveradi. Mana. Ko'ringlar, chekalar mana. Ay, tuzimisiz? Meni ko'zi komfort, aka. Qani ochinchi oldin? Ha, boy aka. Gel, kimsiz? Rahmat. Sizlar saqmay. Propan akalar mana. Bu ujoqdan, ya'ni Koreyada qo'yilgan propan akalar. To'g'rimi, brat? Qancha so'rayapsiz? 30000 kammi? 30000 kammi bor. Qancha qilib beramiz? Shu beriladi. 25. Ya, jicha bilan turadi. 25 atrofida naqd puli bor. Jicha bilan turadi, 25 ga bo'lmaydi. Qanchaga bo'ladi?
Yaplasa tam 25 deyapti bitta. 25 deyapti bo'ladi. Telefon nomer? 99lik. 997. 68 60 raqamiga qo'ng'iroq qilasizlar. Kelishtirib beriladi, xudo xolasa. Bo'lardi. 80-yilda ishlab chiqargan Niva'miz ekanlar, lekin versiyasini yangi qilib qo'ygan ekanmiz, mana ko'ringlar. Harcha balonlar qo'yilgan, podnoshkalari bor. Niva mana. Uliklari, chexollari, rullar multi rol albatta. Gidranlikka bo'lgan aka. Elektriski. To'ra balonlar tortadi akalar. Polni yangilaganmiz aka buni. Propan. Zani kameralari bor. Mashina propanda. Tur X tur. Turni ham tortadigan endi, ha? Qani motor bitta ko'raychi aka? Shunga bo'lganmi aka mashina? Shunga ham bo'lgan. Ko'ringlar. 4-paket yana propanda ekan aka. Nima rasxod mashinada aka? Yo'q. Rasxod yo'q. Nech pul so'rayapsiz buni? 8000. 8000 dollar. Kami bor. Bor. Nech pul qilishdi bozor? Bozor endi hozir olib chiqdik bozor. Birinchi bozor narx bo'lga yo'q. Yo'q. Arzonroq berasiz lekin, ha? Telefon nomer. 91. 91lik. 685. 685. 9959. 99. 59 raqam chiqib o'radi mana qarang. Bo'ldi aka, bozor bersin. 2007-yilda ishlab chiqargan Mercedes Vito so'ragan kelarimizga. Mercedes Vito tayyor, bagaji bor. Toshkentga qanday kelamiz aka? Shetda ham yurasiz, ha? Mana azobunachilar, ishqbozlar bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar. 368 ming yurgan Mercedes Vito akalar bilan chexoli, poliga hamma yo'g'i bor akalar mana. Срочно sotiladi. Pul zarur deyapti. Balonlari yaxshi akalar. Balon almashtirib yotish foydasi yo'q. Chunki o'zi yaxshi. Zani kameralari bor akalar. Metan nechtalik aka? Metan 110 tali temir metallari. Temirmi? Podnoshkalar. Ichida ikkisi zapaska u. Ha, zapaska. Olib tashlanadi. Ha, olib tashlanadi. Qancha ko'taradi endi aka bu? 1.5 tonna. Mo'jal. Ko'taradi. 1.5 tonna olaveradi, ha? Tonna oladi deyshadi, yo'q, bilmayman. Yuklamagansiz, ha? Yo'q. 1.5 tonna. Video registratorlar ishlaydi, ha? Zadni oldi. Bo'ldi, oldini bitta ochib yuboraychi, ko'raychi motorni. Yo'q, o'zi ochgan, qo'yro. Motor qanaqa? 16 mi? Nechchi? 646. 646. Ha, 646. Saralka motor o'ziniki, shunga gaz qo'yilgan, ha? Nech pul so'rayapsiz aka? 8.5 so'rayapsiz. 8.5 ming dollar. Kami bor. Narxidan tushib beramiz. Qancha qilishdi bozor? $7000 atrofidan narx qilishdi, bergayiz yo'q. Usta yursa qo'shiladi. Sotamiz, ha? Telefon nomer 90lik 277 76 65 raqamlariga qo'ng'iroq qilasizlar akalar, hech qanaqa rasxod yo'q. Oladi minadi aka? Bo'lardi. Metanda qancha yuradi? Metanda hozir 250-300 ga boradi. 250-300 ga yuradi. Qayerda ketadingiz mashina? Marg'ilonlik. Xo'p. 6-yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Santa Fe akalar. Mana ko'ringlarchi. Ko'ryapsizlar. Persep kesitnoylarga cho'qib qo'ygan zadni kameralari bor akalar. Nima bu yoqilg'i? Yoqilg'isi. Metan. Metanmi? Oxiriga yana bitta qotar bor ekan-a. U sidini baqa keladiganda. Metanni shaymi? Sizdami aka? Metanni bo'ldi. Metan nechta aka? Nima deysiz aka? Metan. Qancha metan? 44 ta. Raqami 44 talik. Assalomu alaykum. Ana qara ol, ya. Ana. Assalomu alaykum. Qo'yib bering. Ne javir? Ko'ringlar akalar, monitorga chiqib qo'ygan.
Zimni balon da ekan. Ana kaçinchi buni? Doğrusu kötü açtı bilmedim aldığında. Kaçı soru yapız şimdi bunu ki? 12 bin. Kime var? Kime var mı? Kime şey mi? Kime var? Kime var? Kime var? 12 bin yerken 16 bin diyorsunuz. Sondan mı yapışı mı? Sertçe mi? Hop, ne iş bul kılıyor size ki? Bazar ne iş bul kılıyor? Narxiga yo'q ha hali. Endi birinchi bozor ha? Bo'ldi. Telefon nomeri aka? Nomer telefon aytaymi? Dodang. O'zi yaxshi. Ha, rahmat aka, yaxshi. Noyob. Ko'rmay qoldingiz. 99lik 631 26 77 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Mana Hyundai Santa Fe 12 ming dollardan tushib beraman deyapti. Kami bor ekan. Qiziq bo'lsa qo'ng'iroq qilaverasiz, ha? Bagaj ham bor. 2006 yılda ishlab chiqarilgan. Mercedes Vito'dan ko'rsatamiz akalar. Mana. So'raganlar uchun. Kraskasi qanaqa aka buni? Toza. Toza kraskasi. Kraska toza. Chixol radnoy ekan, ha? Lekin yirtilgan joyi yo'q ekan, malades. Mana. Konditsioner bormi aka buni? Kanserler bor. İşleydi ha? Luxlar işleydi. Restoranlar hani. Ular ham işleydi. İşleydi. Ha, salonkadami? Orqani ochib yuboring. Ha, bu yoq ochiq ekan. Akalar ichkarisini ko'ringlar. Tanib turibdi. Ana orqasi. Nech tonna oladi endi aka bu uzunidan ekan, ha? Uzunidan. Qancha ko'taradi? 2 tonna bemalol. 2 tonna bemalol ko'tarib yuboradi, ha? Rasxot yo'q mashinani. Yo'q. Salarga nechta rasxot qilar? 6.5 tonna 8 tagacha. 6 tadan 8 tagacha rasxot qilaveradi. Qancha so'rayapsiz endi buni? 10.5. 10.5 kami bor. Qanchaga berib yuborasiz? 9.5 kishiga. 9.5 bo'lsa sotasiz, ha? Telefon nomeringiz? 756 94 lik 756 2818 2818 variant qilib berasizmi? Yo'q. Faqat narxkami? Qayerdagi bu aka? Yuqorilini o'zim bendaman. Ha, generalnidasiz, ha? Bo'ldi, xo'p. Telefon qilaverasizlar. Mana, tayyor mashina. Bitta metan qo'yib oladi. 46 mi bu? 646. Metan sho'rab bemalolar. Xo'p. 2008 Kia Carnival so'ragan akalarimizga Kia Carnivalni qorasidan. Balonlari yaxshi, archa balondan qo'yib qo'ygan. Uzunidan ekan, ya'ni limuzinidan ko'rsatib boramiz. Qiziqqanlar bemalol qo'ng'iroq qilsalaring bo'ladi. Ko'ryapsizlar, mana splashnoy ham bo'ladi ekan, i yotadi ham ekan. Bu Dubayskimi bu aka? Koreyskiy. Kraska qanaqa bunda aka? Kapot qanotida ekan mana. Bu avtomat. Bu televizormi bu? Ishlaydi u ham. Ishlaydi mana. Televizorgacha ishlaydi ekan kelin. Ha, barterga ham kelishaveradi. Sidinalar qiziydi ekan. Monitori bor ekanlar mana. Ko'ringlar. Qani oldini ochingchi aka, bitta ko'ringchi. Motor salar ekanmi? Metan qo'ygan suja. Ha. Metan qo'ygan ekan, motor lekin salar ekan. A, o'zinikiga metan qo'ygansiz ekan-da aka. Bo'ldi. Mana ichkarisi. Bu ruli glukasi. Bu yoqda. Oyog'ingiz yetmasa pedalning nimalari, knopkalari ham bor. I bu yerda pomidorlari ham bor ekan. Nech pul aka bu? 1 mingdan chiqib beramiz. 10 mingdan chiqib beramiz. Qancha qilishdi aka? Narx. Hozir narxda 8300. 8000? 8300 qilishdi. Bermadingiz. Qanchaga beramiz? Kelishdi, beramiz.
Telefon qilib o'ra kelishda berasiz. Telefon nomeringiz? 90lik. 570. 66. 60. Bir raqamga chiqib turadi. Bo'ldi aka, qo'ng'iroq qilishga kelish bo'ladi. 2005 Mercedes Yuto akalar, ko'ringlar, qanchalik mashina. Tirishchilik bas. To'g'rimi aka? Balonlar endi yangi bas, o'rtalik. Kraska necha foiz aka? Asfijetga bor xolos. Asfijet bo'lgan xolos. Salarkadanmi bu? Benzinda. Benzinda? 111 mi bu? 111. Motorasi o't yo'q, xadovoy korobkalari yaxshi, ha? Benzinda nechta transport qilyapti? 12 tadan 13 tagacha rasot qilaveradi. Yurishingizga qarab, gaz bosishingizga qarab rasot qiladi ekanlar. Xo'p. Ko'rsatmaydi ekan o'sha. Bo'ldi. Pasajir nima ekan aka bu, ha? Minivan mi endi bu? Minivan. Konditsioner bormi? Bor. Ishlaydi, ha? Ulasa ishlaydi. Ha, ulasa ishlaydi. Uzunidan ekan akalar bu ham mana. Archa balon qo'yilgan. Mana ichkarisi. Mana orqasi ancha keng. Oma pastda qonli shunka bo'lgan. Shunka bo'lgan, ha? Rasxot yo'q hozir. Kraska necha foiz dedingiz? Kraskani qirin yashmagan joylari esa sepilgan. Strash nima bas, ha? Yo'q, kaltaga yo'q. Qancha so'rayapsiz buni? 14 ming so'rayapsiz. 14 ming dollar. Kami bor. Bozor necha pul qildi? Bozor endi birinchi chiqishi. Birinchi bozor, hali narxiga yo'q. Lekin kelishtirib beriladi. Telefon nomer 93lik 048 99 11 raqami chiqib turadi. Qancha atrofda oladigan odam aka? Naqd pulga chiqarsin. Naqd pulga chiqarsin, ha? 12 tipasi. Qayerdagi mashina? Rishtondik. 2005-yilda ishlab chiqarilgan Mercedes Vito so'ragan akalarimizga. Mercedes Vito diskalari saka diska. Qiziqqanlar qo'ng'iroq qilaversa, kaltasidan akalar. Kraskalari qanaqa aka buni? Kraskasi. Aha. Yonida ishda bor. Kraskasi yon eshigida bor xolos, ha. Qolgan joy yaxshi. 559 ming yurgan magnitofonlari bor. Mana ko'ringlar. Mashina срочно sotiladi. Pulilarga chaqib qo'yilgan. Motor rasxot yo'q aka. Diskalari saka diska mana ko'ringlar. Zapaskalarigacha bor. Persepmoylari ham bor ekan mana akalar. Metan. Metan ham kichkinagina ekan, bilmaymi? 150 talikmi bu metani? Nechtalik bu metan aka? 140 talikmi? 140 talik temir metan ekan akalar. I balonlarni ko'ryapsizlar, yaxshi. Rasxot qilmaysizlar umuman. Bu taraflarda eshigi bormi? Bu taraf ochilmaydi, bu taraf ochiladi aka. Mana. Nechmi so'rayapsiz buni? 11 ming so'rayapsiz, kelishtirib beraman. 11 ming dollar, kami bor, kelishtirib berasan. Qancha qilishdi bozor aka? Bozor hali naqd so'rashga yo'q. 9.5 ming ancha bo'ldi, bermaganimizga. Ha, bermaganingizga ancha bo'ldi, 9.5 qilishdi. Endi berasizmi? Yo, yo, hali ham bor. Aha. Telefon nomer 91lik. 91lik. 698. 698. Necha? 86.38. 86.38 raqamga chiqib turadi. Mana aziz obunachilar, qiziqqanlar bo'lsa qo'ng'iroq qilaversa 1.5 tonnagacha yukni ko'tara oladi.